Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. O'zbekiston telekanalida Agro innovatsiya talk show'si. Bugungi dasturimiz xabaringiz bor, biz adashmasam 2 marta to'xtalib o'tgan edik. Mamlakatimizda paxtachilik bilan bog'liq muammolarni ko'payib, yig'ilib, yechimini kutib qolganligini olimlarimiz, mutaxassislarimiz, sohani vakillari o'zaro suhbatlarida gapirib yurardi. Shu yilni yozida, to'g'rirog'i adashmasam 8-iyulda prezidentimizning alohida qarori bilan butun mamlakatimizdagi tumanlardan tanlab olingan jami 13 ta tumanda tajriba shaklida paxtachilikdagi muammoni yechimi nimada ekanligini bilish uchun alohida kengash tashkil etildi. Bu kengashning vazifasi nimadan iborat edi degan savolga biz ko'rsatuvlarimizni oldingi berilgan dasturlarda aytib o'tgan edik. Lekin shunday bo'lsa ham qisqacha Shuhrat aka bu masalaga innovatsion rivojlanish vazirligi mas'ul bo'lgani uchun shu siz bu shu sohani ya'ni komissiyani kengashda vakili sifatida ayting. Assalomu alaykum. Marhamat, davom etavering. Prezident huzurida tashkil qilingan paxtachilik kengashiga qo'yilgan asosiy vazifa bu ilg'or ilm-fan yutuqlari va innovatsiyalarga asoslangan holda paxtachilikda yangi tizimni joriy qilishdan iborat. Shu maqsadda paxtachilik kengashiga 25 nafar olim va mutaxassislar, amaliyotchilar, shu jumladan xorijlik ekspertlar ham jalb qilib kiritilgan. Undan tashqari mana shu alohida tanlab olingan 13 ta hududlarning har birida paxtachilik kengashi qoshida faoliyat ko'rsatadigan alohida ishchi guruhlar tashkil etildi. Mana shu ishchi guruhlarga 160 nafardan ortiq mutaxassislar, bunda seleksionerlar, o'simliklar himoya qilish bo'yicha mutaxassislar, agrotexnologlar, gidrometeorologlar, o'g'it bo'yicha mutaxassislar va amaliyotchilar jalb qilindiki, asosiy maqsad mana shu tanlab olingan 13 ta tumanda paxtachilikdagi mavjud muammolarni aniqlash va uni joyida bartaraf qilish bo'yicha amaliy yechimlar ishlab chiqishdan iborat bo'ldi. Endi undan tashqari biz mana shu paxtachilik bo'yicha yangi tizimni joriy qilish faoliyatiga 67 ta shu yo'nalishda bajarilgan loyihalarni rahbarlarini va 26 ta ijrochi ilmiy tashkilotlarni jalb qildik. Umumiy hisobda 600 nafar ilmiy xodimlarni paxtachilik yo'nalishidagi ilmiy tadqiqot natijalarini ana shu tanlab olingan alohida 13 ta tumanga joriy qilish bo'yicha ishlar tashkil etildi va bunda 32 nafar xorijlik mutaxassislar ham alohida tumanlarga biriktirildi. Endi hozir tabiiy savol tug'ilishi mumkin, biz tele tomoshabinlarimizda mana shu o'tgan 3 oy davomida paxtachilik kengashi tomonidan nima natijalarga erishildi, nima qaysi yo'nalishlarda nima ishlar qilindi, qanaqa muammo bor ekan degan masala ko'ndalang turibdi-da tomoshabinlarimiz oldida. Shuning uchun agar ruxsat bersangiz, men qisqagina raqamlarda shuni ko'rsatib o'tmoqchi edim. Kamaytirmasdan bor holatni aytasiz. Birinchi yo'nalish hammamizga ma'lum, paxtachilikda ana shu har bitta hududda tuproq iqlim sharoitiga mos namni joylashtirish masalasi har doim dolzarb bo'lib kelgan. Bizning o'rganishlarimiz natijasi shuni ko'rsatdiki, ya'ni mana 127 ming gektar maydonda paxtachilik kengashi 13 ta tumanni qamrab olgan bo'lsa, bunda 30 dan ortiq klaster, 3100 dan ortiq fermer xo'jaliklari va 20500 da ortiq konturlarni bizning ishchi guruhlarimiz paxtachilik kengashi kontrma-kontr o'rganib chiqdi. Endi o'rganishlar natijalarida nima aniqlandi? Birinchidan bu o'sha navni joylashtirish masalasida o'sha 29900 gektardan ortiq maydonlarda, ya'ni bu umumiy maydonning 28.5%ini tashkil qiladi. Ekilgan navlar ana shu hududda tuproq iqlim sharoitini inobatga olinmagan holda ekilgan. Bunda 11 ta nav ana shu tumanlarda joylashtirilgan tuproq iqlim sharoitiga mos bo'lmagan holda joylashtirilgan, ya'ni deylik janubiy mintaqalarga moslashgan navni shimoliy mintaqaga yoki tuproqni tarkibi o'rganmagan holda joylashtirish hisobiga mana shu holatlar yuzaga kelgan. Uni yechimi bo'yicha hozir nima deydi, bizning kengash a'zolari bilan mutaxassislar aytadi demoq. Muhokama qilamiz. Lekin undan oldin bitta raqamni yana takror bo'lsa ham aytib ketasiz. Demak, 13 ta tumandagi tanlab olingan maydonlar 127 ming gektar maydon. 127 ming gektar. Tomoshabinlarimiz uchun alohida ta'kidlayapmiz buni. Shundan hozir 28 ming gektardan oshiq maydonga ekilgan
Demek paxta navlari, g'o'za navlari. Nechta dediz? 11 ta nav. 11 ta nav ekilgan. Ana shu hududlarni tuproq qilib sharoitini inobatga olinmagan holda ekilgan. Yashang. Endi bitta xolis gapni aytaylik-da. Biz hamesha paxtachilik bilan bog'liq, paxta seleksiyasi bilan bog'liq masalada nihoyatda katta tajribaga, katta imkoniyatga ega mamlakat sifatida o'zimizni juda ko'nglimizni tog'dek ko'taradigan raqamlar bilan quvonamiz-da. Lekin haqiqiy ahvolni olimlarimiz, mutaxassislarimiz, akademiklarimiz, professorlarimiz hali aytdingiz ko'rsatuv avvalida dalama-dala kontrma-kontr yurib ko'rib hayron qoldik degan gap aytyapsiz. Mana shu siz aytayotgan 28 ming gektardan oshiq maydondagi turli g'o'za navlarini ekilishi ham e'tiborsizlikdanmi, yo'qchilikdanmi, tanish bilishchilikdanmi yoki bo'lmasa falonchani navini ekmasak bo'lmaydi, xafa bo'ladi deganga o'xshagan sizu bizchilik tufayli shuni holatda kelib qoldikmi degan masalalarni ochiq, oydin muhokamasini demak biz hozir davom ettiramiz. So'z marhamat. Rahmat. Davom sizga. Masalan, to'g'ri yoritdilar. Mana bizga paxtachilik kengashida mana shu 13 tumanni o'rganib chiqqan bo'lsak, navlarni joylashtirishda kamchiliklar aniqlandi. Bu kamchiliklar, ya'ni masalan, Toshkent viloyati, Sirdaryo viloyati tumanlarida janubiy zonaga moslashgan navlar kelib qo'yilgan. Mana Sayxunobod tumanida 800 gektar yer noto'g'ri joylashgani aniqlandi. Va shuni dalani ichiga kirganimizda hosildorlik ham pastligi, o'zimiz ko'zimiz bilan hosildorlik ham pastligini ko'rdik. Mana Toshkent viloyatida Buxoro navlari joylashtirilgani va bu qiziq bir narsaki, masalan, bitta tuman bo'lsa, bitta tumanda 10 ming, 12 ming gektar paxta maydonlari bor. Mana shu paxta maydonlariga 6 ming, 7 ming bitta nav joylashtirgan bo'lsa, biz kontrma-kontr ko'rganimizda har xil natijalarni ko'ramiz. Bu nimani anglatadi? Har xil holat. Har xil holat. Bu nimani anglatadi? Demak, bitta tumanning o'zida tuproq iqlimi sharoiti har xilligi. Mana ildizsiz semas chuqur ketadigan navlarni yeros suv baland joylarga joylashtirish natijasida ularni kechki pishar yoki g'ovlab ketishlarini ko'ryapti. Mana shu kamchiliklar ko'rilgandan keyin hozir mana tavsiyalar tayinlandi. Hozir mana shu 13 tumanda navlarni joylashtirish bo'yicha, ya'ni navlarni almashtirish o'sha tuproq iqlimiga mos bo'lgan, sharoitiga mos bo'lgan navlarni qo'yish bo'yicha tavsiyalar tayinlandi. Bu endi kelgusi yilga xudo xolasa. Kelgusi yilga xudo xolasa. Tayyorgarlik deb, to'g'rimi? Tayyorgarlik ko'rilyapti. Bundan tashqari yana bir kamchiliklardan bittasi bu bitta navi uzoq vaqt ekilishi. Bitta navi 15 yil, ba'zi joylarda 20 yilgacha ekilishi. Endi domla uzr. Keling, biz hozir aytayotgan gaplarimiz tomoshabin uchun umumiy bo'lib qolmasligi kerak. Siz qaysi tumanda ko'rdingiz yoki qaysi tumanga bordingiz va necha gektar maydonda qanaqa holat edi? Va uni natijalari bugun paxta terimi hozir qizg'in ketayotgan bir paytda undan olinayotgan hosildorligi bilan qiziqib ko'rgan bo'lsangiz kerak. Misollar bilan ayting, marhamat. Ha, albatta. Masalan, biz borib ko'rganimizda mana Buxoro viloyatida, Bobkent tumanida Buxoro 8 va Buxoro 6 uzoq yillar davomida, 10 yildan ortiq davomida ekilib kelingan. Hosildorligi qanaqa bo'lgan? Biz ko'rgan dalalarda biz ya'ni har bir konturni qarashga urindik va o'tta hosildorlik yildan yilga tushib borganini ko'rdik. Orqaga ketgan demak. Orqaga ketgan. Bir navni marhamat ham bor. Biz mana biz hozir so'rimizdan ham iltimos qilamiz, monitorga ham qo'yadi u raqamlarni. Ya'ni mana zabardasi qo'shimcha qilib o'ling. Biz mana shu o'rganishlarimiz jarayonida, ya'ni 32% da umuman mana shu paxta ekilgan maydonlarning 32% bu 47199 gektardagi ekilgan 33 ta navni nav uzoq yillar davomida bitta maydonda ekilganligi aniqlandi. Ya'ni 8-10 yil davomida bitta maydonda ekilgan va buni natijasida navdorlik standartlari tushib ketgan, potensial hosildorlik ham tushib ketib qolgan. Biz o'sha alohida maydonlarda, masalan, Jarqo'rg'onda, Ulug'norda yoki boshqa tumanlarda ko'rdik, 20-25 sentimetrga tushib qolgan hosildorlik. Ya'ni boshqa tomoni ham bor, hozir buni muhokama qilamiz.
Ana şu uzak yıllar devamında, 8-10 yıl devamında bitti maydanda bir xil navda ketma-ket ekilish hisobiga bu g'o'zaga o'sha navga zarar ko'rganlar ham joylashmagan. Moslashib qolgan zarar. Hammasi moslashgan bir-biriga. Natijada hosildorlik tushib ketgan. Xo'p, endi mana hozir Zabarast aka siz aytib o'tayapsiz bir qator borgan joylaringizda mana Buxoro viloyati misol keltiryapsiz. Mana bugungi dasturda ishtirok etayotgan domlalarimiz deyarli hammasi qaysidir viloyatda, qaysidir tumanda bo'lgan, to'g'rimi? Mana misollar bilan aytadigan bo'lsak, mikrofonni olinglar bu tomondagilar. Marhamat. Azimjon aka, siz zarar ko'rganlar holatini marhamat, domla, oling. Avvalo o'zingizni tanishtirib keting tomoshabinlar uchun. Assalomu alaykum. Men o'simliklar karantini himoyasi ilmiy tadqiqot instituti direktoriman. Shu Azimjon aka. Azimjon Anarbayev. Anarbayev, yaxshi. Azimjon aka, siz qayerda bo'ldingiz? Biz deyarli paxtachilik kengashi a'zosi bo'lganim uchun mana shu birgalikda viloyatlarning barcha tumanlarida o'sha belgilangan 13 ta tumanda bo'ldik. Demak, o'sha 14 ta bitta jamoa bo'lib kengash a'zolari hamma tumanni navbat bilan ko'rib chiqqansizlar, demak, to'g'rimi? Bir kontrma-kontr yurib o'sha belgilangan tuman bor. O'sha tumanda har bitta viloyatda bittadan tuman o'shanda ko'rib hosildorlikni holati, paxtani o'sib. Tumanni misol keltiring, yaxshisi. Misol uchun mana Farg'ona viloyatini aytadigan bo'lsak, Farg'onada hozirgi yoki Namangan davlat aytadigan bo'lsak, deyarli bir-biriga yaqin navlar ekilganda, Pop tumanini oladigan bo'lsak, juda ko'p o'sha Buxoro navlarini olib kelib joylashtirilayotgan. Ya bo'lmasam shu vodiy sohasi nima vohasini iqlim sharoitiga mos bo'lgan, ya'ni ko'sak qurtini yoki o'rgimchakkaning tarqalish holati, qayerda agrotexnika buzilgan bo'lsa, misol uchun sug'arish, chopiq qilish yoki o'g'itlash, mana shu yerda zarar ko'rganda ham uchraganligi yoki ko'payib ketganligi holati kuzatildi. Shu aniqlangan joyni o'zida biz tezkor tavsiyalarni berdik, ularni bartaraf qilish choralarini ko'rdik. Albatta hozir bugungi kunda bu Pop tumanidagi holatmi? Pop tumanidagi holat. Demak, mana endi yana bitta narsani ochiq aytib ketasiz. O'rgamchak kanaga o'sha g'o'zani navlarini bir-biriga moslashib qolganligi hali siz aytgandek mana shunaqa holat bo'ladigan maydonlarda qanaqa tavsiyalar berdi oldilaringiz o'sha joyda o'zida? Kelgusi yil uchun tavsiya berdingizmi yoki o'sha holatda masalan hosilni saqlab qolish uchun nimalar qilish kerak degan ehtimol savol masala ko'tarilgandir, to'g'rimi? Albatta, shu borgan aniqlangan maydonlarda qanaqa kasallik, hasharot aniqlangan bo'lsa, tezkor choralar ko'rish uchun biz tavsiyalar berib keldik va o'sha o'simliklar karantini himoyasi agentligining hududlarda mutaxassislari bor, inspektorlar bor. O'shalar ustida turib, har bir fermer bilan birgalikda shu holatni bartaraf qilmaguncha yo'ldan ketish yo'q. Shu holatda ish jarayoni olib borildi bu yil. Har bir hududlarda bittadan misol uchun inspektorlar bo'ladigan bo'lsa, inspektorlar o'sha berilgan tavsiya asosida fermer bilan birgalikda ishlaydi. Ya'ni o'rgimchakkani oladigan bo'lsak, o'rgimchakkani shamol orqali ham tez tarqaladi. Ayniqsa sug'orilmagan maydonda yoki manaqa o'rgimchakkaniga chidamsiz navlar bor. Qaysi navlar? Misol uchun barglari ingichka tolalar, ko'pchilik o'rimchakkani chidamsiz bo'ladi. Siz Popda bo'rdingiz, Popdagi o'sha nav qaysi nav edi? Misol keltirganingiz. Endi bu yerda Andijon navlari ekilgan ko'proq, 35 navlari ekilgan. Andijon 35 bor, endi ommalashgani. Ommalashgan ko'proq shu nav ekiladi vodiy hududlarida. Namangan 77 ham bormi? Bular Namangan 77 ham bor, lekin bular o'rgimchakkani ko'sak qurtiga juda moslashib qolgan. O'sha navlar. Ha, ko'sak qurti ayniqsa Farg'ona viloyatlarida, hududlarida, Beshariq hududlarida juda ko'p holatlarda ko'sak qurtini tarqalish maydonlari kuzatiladi. Marhamat, ayting. Biz birinchi o'rganishlarimizda Ulug'nordagi bitta paxta ekilgan maydonga bordik. Menimcha Sulton nav ekilgan edi. Tavsiya berdi, ko'sak qurti keng tarqalgan ekan, qaysi preparatni qachon qaysi vaqtda qo'llanishi. Keyin bir oydan keyin borib yana qaytadan o'rgandik. O'sha aynan o'sha dala maydoniga borib ko'rdik. Nima deydi? Biz sal kechroq tavsiya bergan, lekin haqiqatda hosil saqlab qolingan. Lekin bitta boshqa tomonni qaratmoqchiman. Ana shu dalada mana shu ko'sak qurti tarqalishi hisobiga 20% hosil yo'qotilgan. Agar boyagidek navi almashtirib yoki agrotexnologiyani to'g'ri qo'llab, o'simliklar med kasalliklarga kurashish preparatni me'yorda to'g'ri qo'llanilganda asosiysi nav bu, navga qaratyapman. Nav bitta maydonda uzoq vaqt davomida ekilgan hisobiga 20% hosil shodman aka aniq qilib qolgan, nima deydi? Qurib qolgan 20%. Agar
Şunu doğru tashkil etdi, tavsiye doğru bo'lganida edi, o'tgan yilmi yoki bundan oldinroq davrlarda 20% hosil klasterga fermer xo'jaliklari yoniga qolgan bo'lardi. Endi o'z-o'zidan masala o'sha navlar bilan bog'liq masala ko'tarilganda qaysi korxonada qanaqa navli urug'lari tayyorlangan. To'g'rimi? To'g'ri. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda respublikamizni barcha hududlarini qamrab olib aytadigan bo'lsak, qancha g'o'zani o'sha chigitni ya'ni tozalab ekishga tayyorlab qo'yilgan edi. O'sha hududlar nuqtai nazaridan qaralganmidi, qaralmaganmidi yoki tezlik bilan shu tayyorlab qoplarga solib urug' bormi bor, marhamat. Qayerga ekilasa, qaysi hududga boradi, uni yeri qanaqa, tuprog'i, havosi qanaqa hisobga olmasdan jo'natib yuborishlar bo'lganmi? O'zi jami qancha bizda korxona bor? Endi juda yaxshi muammoni ko'tardingiz. Paxtachilik kengashida demak biz tuproqdan boshlab, demak buni agroteknologiyalari, paxtani yetishtirish, hosilni yig'ib terib olish, uni qayta ishlash, tayyor mahsulotlargacha bo'lgan jarayonlarni o'rganib, bevosita 13 ta hudud misolida shuni demak keyingi tumanlarga yoyish masalasi, ijobiy holatlarni o'rganib tavsiya qilish masalasi ham oldimizda kun tartibida turibdi. Endi chigit to'g'risida juda to'g'ri masalani ko'tardingiz. Respublikamizda mana bu keyingi yillarda urug'lik paxtalarni ekishi, chigitlarni demak qayta ishlash masalalarida juda katta muammolar yuzaga kelgan edi. Mana shu hurmatli prezidentimizning paxtachilik kengashini tashkil qilish to'g'risidagi demak qarorlardan keyin mana shu guruhga bu masalalar yuklatilgan. Bevosita biz shu bo'yicha endi men qo'shimcha qilay maylimi? Bu bevosita masalan oldingi paytlari paxta sanoat aksionerlik paytida 32 ta urug'lik sexlari bor edi. Bugun mana shu urug'lik markazlari sifatida bular ko'pchilik xususiylashtirilgan, xususiy shaxslar buni boshqaryapti. Lekin ulardagi ahvolni albatta biz o'rganib, ularga yordam berishimiz kerak. Men paxta sanoat aksionerlik jamiyati direktorining o'rinbosariman. Bu sohada bizda olimlarimiz tomonidan yaratilgan mashinalar bor, mutaxassislar bor. Ular ishlash texnologiyasi o'ziga yarasha texnik, demak, paxtani ishlashdan farq qiladi. Shuning uchun ular yumshoq, demak, texnologiyada ishlatilishi kerak. Keling, bunday qilaylik. Jami 32 ta bo'lgan edi, bugun ham o'sha 32 ta holatda qoldimi? Urug'lik, urug'likni tayyorlash uchun. O'sha sex deymizmi yoki korxona deymizmi? Paxta tozalash korxonalari 98 ta bo'lgan. 98 ta u ishlab turibdi ular. Ular ishlab turibdi hammasi. Xo'p. Endi ular adashmasam texnologiyasi mana Xitoy texnologiyasi olib kelingan edi, boshqa ilg'or mamlakatlardan olib kelingan edi. Turkiyadan kelgan, ishlayapti ular. Kelib, turli mamlakatlardan kirib kelyapti. Endi siz urug'ni o'sha ajratib berayotgan paytda hozir bevosita urug'chilik bilan bog'liq fermer xo'jaliklarimiz ham bor, klasterlarimiz ham bor. Ularni ham hali fikrlarini eshitamiz. O'sha urug'ni saralayotgan paytida buyurtma asosida saralaysizlarmi yoki shu kelgan deylik o'sha chigitni olib kelib mana hozir mana bu nav deb tayyorlab qopga joylaysizlarmi? Sizga qadar sizga tavsiya qilib beriladimi yo shu paxta tozalash korxonasidan chiqqan chigitni urug'chilik urug' uchun deyilganini shunday olib kelib tayyorlaydimi ekishga? Endi avvalambor ruxsat bersangiz birinchidan bu dalada tayyorgarlik boshlanadi. Bu narsaga dalada demak o'zini abrobatsiyasi yig'ishtirishdagi o'ziga yarasha u jarayon bor. U jarayonlarni o'tadik, bo'ldi. Tozalash korxonasiga keldi-da chigit holiga keldi. Yo'q, alohida bular buntlanadi. Buntlanadi alohida uni ishlash jarayonida demak yumshoq texnologiyalar bilan mashinalarning tezligi ma'lum darajada demak kamroq holatda demak proizvoditelnost bilan ishlaydi. Chigitlari demak urug'lik uchun alohida chigitlar alohida e'tibor bilan tayyorlanadi. Alohida e'tiborga nazoratchi olgan holda tayyorlanadi. Yaxshi. Sizda qo'shimchangiz bormi? Hozirgi savol bo'yicha fikr bildirmoqchiman. Bu navlar qanday tanlanadi, qanday tayyorlanadi va qanday realizatsiya qilinadi? Nega uni noto'g'ri ekib qo'yilganki shuncha hosildorlik tushib ketgan demoqchisiz-da? Albatta. Mana shu uni tartibi mana shu bugungacha bo'lgan joyda o'sha fermerlar tomonidan tuman qishloq xo'jalik boshqarmalariga yig'iladi. Undan keyin o'sha vazirlikda va Vazirlar Mahkamasida jamlanib, barchasi viloyat hokimlari tomonidan tasdiqlangandan keyin uni qaror bilan tasdiqlab ekishga ruxsat etiladi.
Biz endi mana bu kengashni qarori bilan shunaqa yangi tashkil bo'ldiki, joylarda mana 2023 yildan boshlab 500 gektardan 1000 gektargacha har bir tumanda o'sha hududiga qarab navlarni ekish, genomika instituti, genetika instituti, seleksiya paxtachilik institutlarida yaratilgan navlarni 10 tagacha har bir tumanda ekib, o'shalarni ichidan tanlaymiz. Bunda oldingidan farqlisi faqat dehqon yoki joydagi mutaxassismaski olim bilan birgalikda, navni yaratuvchi originator bilan birgalikda tanlab olinadi. Endi tanlaymizmi, azaldan shunaqamidi? Azaldan joydagi fermerni hamda qishloq xo'jalik mutaxassislarini taklifi bilan edi. Olimlar faqat navni rayonlashtirishga taklifini bergan, qolganini endi hozirgi sizlar o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rib kelgan natijalarni, xulosalarini ko'rib, o'sha viloyat hokimi imzo qo'ysa bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi. Bu tumanga buncha tonna, bu tumanga buncha tonna falonchani muallifligidagi nav shaklida o'tib ketavergan uchun sholatga kelganmizmi o'zi aslida? Uni taklifi endi oldingidan farqli ravishda hozir shundayki integratsiyalashgan. Ya'ni ishlab chiqarish bilan ilm-fan birgalikdagi endi bo'layapti demak. Hozir mana shu kengash tashabbusi bilan endigina mana shunaqa ish tashkil qilish bo'yicha yo'l oldingizga qarang. Mana shu davom etaman. Davom et, fikringiz tugatib oling. Mana shu tashabbus bilan hozir oldingi tizim to'xtab qolmaslik uchun joylarda nisbatan o'sha ekilayotgan bir tumanda 2 tagacha, viloyatda 4 tagacha, 5 tagacha qo'shimcha nav ekish bo'yicha bo'lgan bo'lsa, shuning ichidan hozir yangi tashkil bo'lgan tizimimiz yurib ketguncha ularni ichidan yuqori hosil berganlariga yuqori sifatli tanlovlar o'tkazish bo'yicha topshiriqlar berdi. Bu har bir o'sha naviga qarab navni avtori, originator bilan birgalikda hozir joylarda ish olib borilyapti. Uzr, bitta savol beraman. Demak, bizda hozir mana shu yil, ya'ni 22 yil hosili uchun mamlakat miqyosida necha xil nav ekilgan edi? Mamlakat miqyosida o'sha qaror bilan tasdiqlangan navlar jami rayonlashgan navlar 19 ta. 19 ta edi. Umuman yangi va istiqbollar bilan qo'shib 55 ta nav ekilgan. Xo'p. Endi asosiy maydonlarga. Asosiy maydonlarga 19 ta nav ekilgan. 19 ta nav ekilgan. Bir viloyatda 4 tagacha, 5 tagacha, masalan Surxondaryo viloyatida ingichka tolali navlar bo'lganligi uchun 5 tagacha ruxsat berilgan, qolgan viloyatlarda 4 tadan. Yangi va istiqbolli navlar bundan tashqari ekilgan. Tabiiy, u endi ko'riladigan va yilda oxirida xulosa qilinadigan mavzu bo'lgani uchun uni unga tegmaymizda. 19 ta, demak, keng o'sha rayonlashgan holda ekilgan urug'lar chigit, ya'ni navlarni o'rtacha o'sha tender asosida eski tartibda mana shu 150-160 ming tonna jamg'arilib, shundan 70 ming tonna uzoq yillardan 1 million gektardan ziyod maydonga ekib kelinadi. Mana shuni hozir kengashni taklifi bilan yangi navlarni sinov tariqasida har bir tumanda qo'yib chiqiladigan bo'ldi. Institutlarga topshiriq bo'ldi. Hozir birlamchi materiallar tayyorlanyapti. Bularni o'sha har bir hududda, ayrim tumanlarda ham 3 xil tuproq sharoitlari bor. Misol uchun vodiyni Qo'qon zonasini aytadigan bo'lsak, 3 xil zona, masalan, dash zonasi, qishloq zonasi, cho'l zonasi. Buning uchun ham o'sha bitta rayon uchun ham, demak, bitta istiqbolli ikkita rayonlashgan navni joylashtirish bo'yicha takliflar tayyorlandi. Bundan tashqari, hozir mana shu kengashimizda olimlar bilan birgalikda o'sha ko'p yillik ilmiy asoslangan tajribalar asosida, o'sha dunyodagi yetakchi davlatlar tajribasida mana shu chigitni zaxiralab tinim davrini 1 yil o'tkazib, 2 yil saqlangandan keyin mana shu taklif kiritildi. Bu taklif hozircha. Demak, bu yilgi 22 yilda olingan chigit 2 yil saqlanadimi shunda? Shunda uni zaxira qismi bor. Misol uchun asosiy fond uchun jamg'ariladigan chigit bor. I zaxira qismi bor. I yildan yilga saqlashga qoldiriladigan chigitlar bor oldingi. Men tushundim. Demak, mana bu yil olingan hosilni chigitini ajratib oldingda 23 yilga ekstak bo'laveradi, to'g'rimi? Bo'ladi, bo'ladi. Zaxiraga ham qo'yamiz deylik. Zaxiraga qo'yiladi, shuni hisobiga 21 yil hosildan ham ekiladi. Saqlashga qolgan, zaxira sifatida olingan chigitlar bor. Mana o'shalarni saqlangan chigit sifatida tavsiya etiladi. Shu kecha kunduzda hozir mamlakatimiz miqyosida o'sha fermerlarimiz, klasterchilarimiz paxtani yig'ib terib olish ishi jarayoni qizg'in ketyapti. Uni turli bordi keldilarini ijtimoiy tarmoqda ham o'qib turibmiz. Birov tushunib, birov tushunmay ishga aralashayotgani, fermerni ishiga yoki klasterni ishiga aralashayotgani. Bu narsalar o'zining yechimini topadi albatta, faqat zanjir uzilmaslik va ishlab ketish kerak aslida. Endi marhamat qilib ayting. Mana urug'ni 19 ta asosiy chigit urug'ini yig'ishtiradigan bo'lsak, bu yil navdi. O'sha 19 ta nav yig'ildi deylik. Mana shu mexanizmda
yıkkanımızdan keyin mana bu navni bu yıl ekmek turishimiz kerak degan bir qarorga ham kelinyaptimi yo hali kelingan yo'qmi? U navni mana shu boya aytib o'tdim, o'sha sentyabrdagi, dekabrdagi takliflar bor. Sentyabrdagi 1-chi terim hosili bilan. A dekabrda uni jamg'arib bo'lib saqlashgacha bo'lgan davrda to'liq yil davomida bo'lgan boya o'simliklarni himoya qilish bo'yicha, yetishtirish agrotexnikasi bo'yicha barcha ko'rsatkichlari bo'yicha yig'ilgan ma'lumotlar asosida navni to'liq xulosa bo'ladi. Hali xulosa demak dekabrda bo'ladi. Dekabr. Tushundim. Sizning qo'shimchangiz bormi? Ha, ma'lumot chiqtirsa aytib qo'yish kerak. Prezident qaroriga asosan paxtachilik kengashiga mana shu 13 ta tumanga navlarni joylashtirish bo'yicha ko'rsatma ishlab chiqish vakolati berilgan. Ya'ni boyagi siz aytgan nav joylashtirish bo'yicha muammoli masalalarni ochiq aytdingiz, bu bor narsa, chunki men buni misolini ham aytaman. Biz joylarga borganda byurokratik apparat yechib tashab, to'g'ridan-to'g'ri fermer xo'jaliklari bilan muloqot yo'lga qo'ydik, ularning fikrini o'rganib, tegishli tavsiya berishga harakat qildik. Undan tashqari raqamli platforma ishga tushirdik. Hozirgi kunda fermerlarimiz paxtachilik kengashiga to'g'ridan-to'g'ri smartfon orqali bitta tugmani bosish orqali o'zini murojaatini, muammosini, taklifini, tavsiyasini kirib yozib, jo'natish tugmasini bosadi. Senga bilan bog'lanish mumkin demak, bir lahzada. Bizda biz hamma fermerlarning muammosini, dardini to'g'ridan-to'g'ri oldik. O'rtada bir boshqa barriyerlar, filtrlarsiz eshitdik. Shu siz aytgan muammolar to'g'ri, bunaqa muammolar bor edi. Shuning uchun ham bu yilda o'zida eksperiment tariqasida mana shu 13 ta tumanda, ya'ni 127 ming gektar maydonga navlarni ana shu tuproq tegishli hududlarni kontrma-kontr fermer xo'jaliklar kesimida qaysi navni qaysi hududga joylashtirish masalasi. Buni hozir Bunyod aka aytib o'tdilar, mexanizmi hozircha 3 ta yo'nalishda taklif etilyapti kengash tomonidan. Birinchisi bu o'sha tindirilgan urug'lar hisobiga navni almashtirish, bu ham bizda ilmiy asoslarimiz bor, kamida 15%gacha kelgusi yilda hosildorlikni oshirib beradi. Ikkinchisi, ana shu hududga mos yangi va istiqbolli navlardan urug' materiali olingan urug'larni ekish hisobiga va uchinchi yo'nalish, agar biz urug' materiallarimiz to'g'ri qamrov ola olmasak, hozirgi kunda tindirilgan urug'lar bizning ma'lumotimiz bo'yicha 200 ming gektarga yetadigan urug' bor, butun respublika uchun. 200 ming gektar. Ha. Endi uchinchi yo'nalish bu navi urug'ini yangilash. Ana deylik Sultan navi o'sha hududga ekiladi, lekin uni urug'ini biz boshqa hududdan olib kelib ekamiz. Boshqa hududda, boshqa viloyatda tayyorlangan urug' materiali hisobiga, ekilish hisobiga biz urug'ni o'zini ham yangilayapmiz, hududlarda shuni rejasini ishlab chiqyapmiz. Hozir o'sha bir xil urug'ni boshqa hududga o'tkazyapsizmi? Ha, uni boshqa hududga. Misol uchun Buxorodagi yetishtirilganini Surxondaryoga, Surxondaryodan Toshkent viloyatiga Buxoro 6 Buxoro 106 ekilgan bo'lsa, u urug'ni masalan boshqa hududga urug' materialini o'zini almashtirish bu 3-chi yo'nalish. Shuni hisobiga mana navni eng optimal navni joylashtirib, mana shu marhamat. Qo'shimcha qilasizmi? Hozir siz aytgan savol bo'yicha, misol uchun Buxoroda ekilgan nav, Buxoro navlari janubiy zonalar bo'yicha, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryogacha bo'lgan zonada. Vodiyda ekilayotgan navlar o'rta zona, mana Toshkent, Sirdaryo zonalariga to'g'ri tushadi. Misol uchun Buxoro navlari vodiy yoki Toshkent hududiga unchalik mos tushmaydi. Tajribada ko'ryapsizlar, aytyapsizlar. Bu yerda mana shu aytilgan gaplar hisobga olingan. Urug'chilik bo'yicha hozir aytdingiz, bizda yana mana shu qaror bilan prezidentimiz 308 sonli 7-chi iyuldagi qarorlari bilan bitta yangilik bo'ldi respublikamizda, ya'ni xususiylashtirish bo'yicha. Mana shuni albatta 3 xil urug'chi kompaniya. 3 xil sharoitda tashkil bo'ldi. Bu xususiy, davlat hamda davlat bilan xususiy birgalikdagi davlat sherikchiligida. Sherikchilik asosida. Sherikchilik asosi bilasiz, o'sha sohani to'xtab qolmaslik, davom ettirib ketishligi sababi o'sha xususiylarda hozirgi vaqtda o'sha ilmiy tomoni o'sha sohaga mutaxassislik tomoni yetishmasligi mumkin, shuning uchun birgalikda tashkil qilinyapti. Bu bo'yicha hozir 17 tasiga mana qarorlar tayyorlanib, ishlarini boshladi. Joylarda ular o'sha klasterdan alohida holda o'zlarini mablag'iga yetishtirgan mahsulotini hozirgi kunda o'zlari jamg'arib, o'zlari qayta ishlab, tarqatib yetkazib berish bo'yicha shartnomalar tuzdi ularda. Bu masala bo'yicha kelasi yil uchun. Bu masala bo'yicha bizda 4-5 yil oldin Innovatsiya vazirligi bilan birgalikda urug'chilik kompaniyasi tashkil qilingan. Semrug' Jizzax viloyatida tashkil qilindi. Mana shu misolda hozir barcha viloyatlarda tashkil bo'linyapti. Urug'chilik bo'yicha. Yaxshi. Endi mana hozir 19 ta nav haqida gap ketdi. Biz dasturlarimizni birida genetika instituti olimlarini taklif qilganimizda hozir ismi yodimdan chiqdi bir olimimiz mutlaqo yangi nav yetishtirgan va undan olinadigan tolani cho'zilishi,
üzülüş küçüğü. Yaltıraklığı. Ben dehkonça kılıp düşündürüyorum ben, tamaşabilirlerimiz için. Fan tilde etmiyorum ben. Şu talanı, güde sıfatı yukarı buladığın derecede ve hasıldarlık, tala noktaya nazardan hasıldarlığıyım, adışmasam 45 degen yedi. Şimdi. Doğru mu? Şu damlamız var mı davramızda? Direktörler. Özgeyiz devam ettiriyoruz, merhamet. Selamun aleyküm. Hakikaten ha, bana bugün paxtaçılık kengeşi taşkil etildi. Bu cüda aynı muddao oldu. Sebabı paxtaçılık kengeşi yani şu vilayetlerdeki halatı yıl devamında tahlil kılıp köpkine aligi hazır ki kemçilikler aitilip ilk kelgüsü ilgi. Bana hazır mavzumuzam paxtaçılık bugün ve ertege deyilgem. Demek ertengi künge özünü bir yakşı bir konsepsiyasını yaxşı bir dasturunu veriş gerek bo'ladi da shunda ishonch oqlangan bo'ladi. Hozir to'liq fundamental tahlil kerak. Ja, shunga men bitta misol aytmoqchiman. Haligi aytgan nav bo'yicha men kuni kecha men Qashqadaryo viloyatida bo'ldim. Yo'lda Jizzax viloyatida ham borib keldik. Как раз shu Jizzax viloyatini Sharof Rashidov tumaniga ham paxtachilik kengashi a'zolari bundan oldingi 2-3 oy oldin borib o'z tavsiyalarini berishgan. U yerda ham bizni 5 qahramon degan navimiz ekilgan. Buni qarangki bir qiziq narsa, o'sha klaster fermer o'sha 5 qahramon navini ekyapti. Mutasaddi organ bunga qarshilik qilyapti. Mutasaddi organ taxminan kim? Endi shu tumandagi hokimiyatmi? Shu tuman atrofidagi urug'chilik, shu boshqa. Tushunarli. Xo'p. Men yana aytmoqchimanki, yo'q, klaster baribir 2000 gektar daraja maydonda ekyapti-da, men holatda aytmoqchiman. 2 oktyabr kuniga ben uzun borib ko'rdim. Birinchi terimdan 5 qahramon navimiz 42 sentnerdan ya va o'sha ikkinchi terim bilan 5 sentner mashinada terib olib 47 sentner bilan gektardan hosil oldi. Mana hozir klasterimiz shu gapdi. Men kecha aniq ma'lumot oldim. Uchrashganingizda eshitdingiz. Men o'zim guvohi bo'ldim oxirgi terimida dalani ko'rdim. Bironta hosil qolgan yo'q. Mashinada terib yakunlayapti. 5 sentnerdan hosil chiqyapti ikkinchi terimda. Demak 42 sentner birinchi terimdan, 5 sentner ikkinchi terimda. 47 sentner hosildorlikka erishyapti. Men uni ko'rdimda Koson tumaniga bordim. Mana hozir aytishdi, Koson tumani endi Qashqadaryodagi katta paxtachilikka qo'shilgan tuman. U yerda ko'rdim, u yerda mana shu hali Buxoro 6 navini ekishgan, defoliatsiyani qilishgan, endi barglar tushyapti, hali terilgan ham yo'q paxta. Mana ikkitasini taqqoslab ko'rdik-da, demak shundan bir xulosa chiqardimki, demak o'shanda men aytganman, o'sha bizni nima seleksionerimiz, muallimimiz Sanayev Normomin o'tiribdilar shu yerda, endi o'zlari nima qildi. O'sha uni navi haligi afsona navi, u ham haligi men sizga aytmoqchi, tola chiqimi yuqori. Butun dunyo tajribasida bugungi kunda men o'ylaymanki, haligi yana yildan bizda ham yangi tizim joriy qilinadi deb o'ylayman. Butun dunyoda tola bilan hisob kitob qilinadi. Tola bilan hisob kitob qilingandan keyin tabiiyki seleksioner ham fermer ham tolasi yuqori bo'lgan navlarni olinadigan paxtani tolasiga baho beriladi deng. Shu hisob kitob tola bilan, ya'ni tola bugungi kunda narxi 30 million 35 million so'm. Bir tonnasi. Chigitni narxi ancha kam. Tola bilan agar hisob-kitob qilib o'tadigan bo'lsak, albatta nav tanlashda mana haligi seleksioner olimiz aytgan afsona navi, keyin haligi mana 5 qahramon navi, kelajak navi, keyin mana ravnaq navlari bor, porloq 4 navlari bor. Albatta mana shunaqa navlarga e'tibor beriladi agar tola bilan hisob-kitob o'tkazadigan bo'lsak. Rahmat. Shuning uchun agar hozir men ko'ryapmanki, fermerga tola emas, plan chigitni og'ir bo'lgan nav ekishga harakat qiladi. Klaster yo'q, menga tola kerak deydi. Mana shu endi shoshmang, endi shoshmang. Mana shu lahzalarda O'zbekiston telekanalida reklama vaqti bo'lib qoldi, afsuski. Reklamadan so'ng siz bilan bo'ladigan mana shu tola va chigit bilan bog'liq mavzuni davom ettiramiz. Marhamat. Dexaflu со вкусом лайм имеет цинк, аскорбиновую кислоту, устраняет повышенную температуру, боли в горле и голове, насморк, чихание, слезоточение. Спрашивайте в аптеках.
Ta'lim, sud, tadbirkorlik, tibbiyot va suv ta'minoti. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev yaqin yillarda mamlakatni rivojlantirish strategiyasi etib, ana shu eng og'riqli va asosiy yo'nalishlarni tanladi. Ushbu sohalardagi muammolarni hal etishda siz ham ishtirok etishingiz mumkin. Agar sizda ushbu sohalardagi muammolarni hal etishga qaratilgan yoki boshqa masalalarga oid takliflar bo'lsa, biz bilan bog'laning. Takliflaringizni taklif2023.uz sayti hamda kuchukcha taklif2023 bot manzili orqali yuboring. Prezident administratsiyasi takliflaringizni qabul qilishga tayyor. Yuborilgan takliflarning barchasi maxsus ishchi guruh tomonidan o'rganib chiqiladi. Unutmang, sizning taklifingiz O'zbekiston uchun muhim. Muhtaram dostlar, siz O'zbekiston telekanalida Agri innovatsiya talk show'sini tomosha qilyapsiz. Bugungi mavzumiz endigina biz bilan yuzlashgan tomoshabinlarimiz uchun aytamiz, paxtachilikni istiqbollari. Bugun va ertaga degan mavzuni olganmiz. Endi domla, siz hozir bir qiziq gapni aytdingiz so'zingizning oxirida. Chigit bilan tog'larning o'rtasidagi fermerni manfaatdorligi, ya'ni tarozini toshini bosishi. Bu fikr bugungi fan texnologiya tilida aytadigan bo'lsak, juda ibtidoiy bo'lib qolganligini meni nazarimda endi tan olishimiz kerak. Biz chigiti og'irroq bo'lgani kerak, menga undan menga falon oziqa qiladi, falon pul keladi degandan ko'ra sifatli, chiroyli, xaridorgir, raqobatbardosh tolani yetishtirishimiz dunyo bozoridagi bizni mavqeyimizni ko'taradi. To'g'rimi? Fikringiz bormi? Doğru, albatta domlani yakunlashimdan oldin aytmoqchi edimki, 1 gektar yerdan 40 sentner paxta olindi. Agar 32% tola chiqadigan bo'lsa-yu, 42% tola chiqadigan. Qaysi birda farq bor deydi? Demak, tola ko'proq bo'lgani ma'lum bo'lardi. Shuning uchun tola bilan hisob-kitobga o'tadigan mexanizmni yaratishimiz kerak. Shu kunlarda keyin sekin o'sha 13 ta tumanda albatta shu bu takliflarni siz o'sha 14 ta o'sha kengashda a'zolari berasizlar. Fikringiz bormi? Marhamat. Fikrlar to'g'ri, men tasdiqlayman. Albatta institutlar o'zlarini o'zlari tomonidan yaratilgan navlarga manfaatdor bo'lganligi uchun hammasi o'zlarining takliflari bilan kirib kelyapti. I kengash bularga keng yo'l ochib berdiki, o'sha yangi navlar. Mana hozirgi ma'ruzadan eshitdik, 47 sentnergacha olganligi. Bizda ya'ni misollar bor. Misol uchun o'sha Sulton nonini bugungi kunda o'sha Navoiy, Buxoro zonasiga olib borib ekkanimizda 55-60 sentnergacha olgandi. Misol uchun miqdor sifat degan narsa bor-da, o'sha hayotda oltin qoidasi deymiz. Miqdor oshgan sayin sifatdan ozgina yutqizamiz. Lekin umumiy jami olinadigan hosilga olganimizda baribir o'sha hosildorlik natijasi yuqori ekanligini ko'rsatib turibdi. Buni hozir ayni muddao bo'ldi. Mana shu qaror bilan olimlarni, mutaxassislarni o'sha klasterga, fermerga kirib borganligi sohada to'g'ri talqin qilishga imkoniyat yaratdi. Juda ham yaxshi. O'rni kelganda Shuhrat aka katta gap aytib ketaylik. Biz kas nuqtai nazardan safarga Misrga bordik-da. Shunda men Misrdagi paxta tolasi bilan qiziqdim. Va bir qiziq ma'lumotga duch keldik. Misrni paxtasini Italiya olib, qayta ishlab, libosga, kiyimga aylantirganda jahon bozorida eng xaridorgir matoga yoki kiyimga aylanishini u yerdagi mutaxassislar yoki deylik bizda hamkasblar gapirib qoldi-da. Keyin qiziqsam, u ingichka tola paxta ekan. Bilasizlar, Misrda ingichka tola paxta juda yaxshi nima qiladi. Mana biz hozir ingichka tola paxtaga ham e'tiborni Surxondaryo mintaqasida ko'paytirdik, to'g'rimi? Demak, maqsad sifatli tola olish birinchi masalada. To'g'ri. Mamlakat miqyosida. Chunki dunyo bozorida biz o'zimizni sifatli tolamiz bilangina mana shu masalada hozir uzr bemalol, bemalol. Masalada Surxondaryo viloyatida 10 ga yaqin yangi navlar ekilyapti. Mana bu yerda Saidna baka ingichka tola navlarida bu yilgi yilda 25 ming gektargacha ekiladi. O'sha masalan Surxondaryo viloyati 80 ming gektar paxta eksa, shuni 25 ming gektar. Bu ingichka tolali paxta o'sha Surxondaryoni iqlim sharoitiga hamda hozirgi kunda hasharotlar bor, o'sha hasharotga ham chidamli ekanligi, o'sha tanasida namlik suvi ko'p ekanligi bilan o'sha
kandalarga beda kandalar hasharotimiz ko'paygan, shularga chidamlilik aniqlangan. Mana namlarni hozir asosan hosilni 75-70% agrotexnika, suv, tuproq sharoiti, ishlov, oziqlantirish bo'lsa, navni o'sha urug'likning sifati yuqori ekanligi 25-30% gacha ilmiy asoslangan. Yaxshi, bitta ma'lumotni aytib ketasizlar, hammaga savol. Demak, ingichka tola paxta bilan oddiy biz yetishtirayotgan boshqa paxtalarimiz tolasini sotayotganimizda, pulga aylantirganimizda tonnasida farq bormi yo'qmi? Bor, bor. Bormi? Marhamat domla. 1.5 barobar farq bor. 1.5 barobar. Bizda misol uchun 1 million bo'lsa, u ingichka tolali paxtaning narxi 1.5 million so'm. 1.5 million so'm. Dehqonlarga, fermerlarga juda katta daromad keltiradi, lekin uni o'zini muammosi bor. İngilizce tolali paxtani. Ana şu muammoni yechimi ham bormi domla? Yechimi bor, lekin bunu mana Surxondaryoda bir paytlar men bu sohada bu ko'p yillardan beri ishlayman. Bir paytlar respublika, men paxta sanoat ilmiy markaz xodimi Sabirjon Erkaboyev. Juda ham yaxshi. Bir paytlar respublikamizda hamma viloyatlarda İngilizce tolali paxtalar ekilgan. Keyin bu ingichka tolali paxtani qayta ishlash masalasida sal muammolar paydo bo'lgandan keyin ingichka tolali paxtalar kamayib ketdi. Pastki 0 ga ham tushib qolgan vaqtlar bo'ldi. Mana hozir 2 yil 3 yillardan buyog'iga Surxondaryo viloyatida bu narsalar tajriba ko'proq ekilyapti. Bir paytlar Turkmanistonlardan ham urug'larni olib kelib ko'paytirdik. Keling, masalaga chalg'imaylikda bunday yondashaylik. Ingichka tolani, demak, tola sifatida bahosi baland ekan. Uni kiyim kechakka aylantirganda, trikotaj mahsulotiga aylantirganda ham bahosi baland turadi. Albatta. Misol uchun aytaman, o'sha joyda biz chunki bu masalan o'rganganimizda bitta dona erkaklar kiyimini aytayaptiki, 350 dollar deb baho qo'ydi o'sha joyda. Keyin o'sha tahlilchi tafovutini aytib beryapti. Yozilgan, bu ingichka tolali paxtadan tayyorlangan mato insonni salomatligiga qanchalik ijobiy ta'sir qilishdan tashqari uni xaridor girligini ham rangiga qarab bilsa bo'ladi deb ko'rsatdi. Demak, biz dunyo bozoriga faqat o'zimizni odatdagi paxtamiz emas, ingichka tola bilan bog'liq agar qachonki yetishtirish imkoniyatimiz bor ekan, ularni ham bu bozorga olib chiqish kerak demoqchiman. Degangga men shuni aytib beray. Biz nima uchun ingichka tola paxtaga keyingi yillarda ahamiyat beramiz? Buni birinchi sababi tolasi uzun, mikroner ko'rsatkichlari o'ziga yarasha talabga javob beradi. Ikkinchidan demak, undan olingan ingichka nomerli iplar ingichka bo'ladi. Masalan, bitta ko'ylak o'rta tolali paxtadan ingichka tolali paxtadan ko'pal qilib solishtiradigan bo'lsak, ingichka tolali, demak, ko'ylak ishlab chiqarsa kamroq tola ketadi. Sabab uni nimasi ingichka bo'lganiki, yengil bo'ladi ipi, o'rta tolaga unga nisbatan ko'proq nima ketadi? Xarajat ketadi ko'proq. Shuning uchun u yerda ko'proq xomashyo ketadi, ingichka tolalarga kamroq xomashyo ketadi. Bu nuqtai nazardan ham buni iqtisodiy samaradorligi juda katta. Yaxshi. Endi shunga qo'shimcha. Marhamat, qisqagina. Ingichka tolali paxtadan to'qilatilgan bo'lsa, agar shu paxta organik holatda yetishtirilatilgan bo'lsa, unga yana 50% narx qo'shiladi. Ustama narx beriladi. Ustama narx beriladi. Juda ham yaxshi. Kimning fikri bor? Qo'shimcha qiladiganlar. Muammoni aytib keting, ingichka tolali. Mayli, siz aytavering fikringiz qisqagina. Fikrim qanaqa? To'g'ri, mana siz Misrga borgansiz, Misrda tolani ko'rdingiz, millimetrini qarasangiz 45-47 mm. Aha. 45-47 mm'lik tola, Misr tolasi butun dunyoda Giza navlari haqiqatan mashhur taomlanadi va juda qimmatga sotiladi. Bizni ingichka tolalarimiz hozir 38 40 ga boryapti. Bizni ingichka tolalarimiz Misr ingichka tolasi bilan raqobatga chida olmaydi. Endi bitta gap. Bu fundamental masala. Yaxshi. Bu fundamental masalani yechmagunimizcha boyagi aytgan dunyo bozoriga chiqa olmaymiz. Biz taklif va fikrni aytdik. Bu masala ustida ishlash siz olimlarning zimmasida. Fikringiz bormi? Marhamat. Ayting. Albatta, yuqorida mana shu ekinlarda o'simliklar karantini va himoyasi ilmiy tadqiqot instituti katta ilmiy xodimi Qurbonova Nafosat.
Biz albatta yuqorida eshitdik, bir vaqtlar ingichka tolali g'o'zanavlari ko'p ekildi, keyinchalik bu juda ham kamayib, mana hozir Surxondaryo tajribasida bor dedilar va beda qandalasiga chidamliligi ham aniqlandi degan fikrlarni aytyaptilar. Va yuqorida aytildi, o'z mutaxassislar fikri 35-40%gacha agrotexnik tadbirlarga bog'liq, 20-25%gina uni o'sha naviga bog'liq bo'ladi. Demak, hozir biz xorijiy tajribaga yuzlanadigan bo'lsak, hozir integrated crop management, ya'ni ekinlarni integrallashgan boshqarish tizimiga o'tilgan va bunda o'sha ularni masalan Avstraliya tajribasini oladigan bo'lsak, paxta ekinni bo'yicha har yilgi o'zini maxsus dasturlari bor. Dasturlarning katta qismi, masalan 60%ga yaqini o'simliklarning zarar kunandalari, kasalliklari va begona o'tlarga qarshi kurashish bo'yicha eng o'sha xavfsiz, bu boya yuqorida aytilgan organik dehqonchilikka muvofiq keladigan yoki pestitsidlar xavfini kamaytiradigan, inson omili, tabiat omilini hisobga olgan holdagi eng mukammal dasturlar deb aytish mumkin. Va ularni hattoki oxirgi iqtisodiy darajasi ham keltirib qo'yiladi. Shundan kelib chiqib, bizning institutimiz olimlari tomonidan mana shu paxtachilik ekinlarini hosildorligini oshirish, zararkunandalarga qarshi kurash uchun 3 xilda kurash tizimini yo'lga qo'yishgan. Birinchisi integrallashgan kurash choralarini o'sha zararkunandalarga qarshi kurashda qaysi mavsumda qanday tadbirlarni amalga oshirish va ularni eng xavfsizlari qaysi mezoni asosida dasturlar ishlab chiqilgan. Birinchidan, ikkinchidan o'sha biz aytyapmiz, biologik kurashga ham hozir e'tibor berilyapti. Bir qator qarorlar, qonunlar qabul qilindi. Shu nuqtai nazardan biolaboratoriyalarda biz bilgan an'anaviy o'sha hasharotlarni ko'paytirishdan tashqari biopreparat sifatida kamroq o'sha iqtisodiy zarar beradigan va istalgan mahalliy muhitda ishlatsa bo'ladigan foydali nematodalar asosida o'sha paxtani zararkunandalarga qarshi kurashish bo'yicha o'sha dasturlar, ishlar amalga oshirilmoqda. Yaxshi. Fikringizni nom ettiring. Genetika institutidan Nabiyev Saidxon. Nabiyev Saidxon. Demak, ingichka tolali g'o'zanavlarni ekish bo'yicha o'z fikrimni aytmoqchi edim. Mana davlatimiz rahbari, hukumatimiz tomonidan tegishli qarorlar qabul qilingan va ularga ko'ra ingichka tolali g'o'zanavlarni janubiy mintaqalarda ekin maydonini 52 ming gektar joyga gektarga joylashtirish nazarda tutilgan. Ingichka tolali g'o'zanavlari haqiqatda bizda masalan Zabarsoz Tojiboyevich aytganlardek 38, 40, 41 millimetrgacha uzunlikda, endi Misr navlari 45. Bu yerda o'sha tuproq iqlim sharoitlari ham katta ta'sir ko'rsatadi. Lekin ingichka tolali g'o'zanavlardan olingan tolalarni ushlasangiz, albatta u har tomonlama sifati bilan ajralib turadi o'rta tolali g'o'zanavlariga qaraganda. Domlamiz to'g'ri aytdilar, jahon paxta bozorida ingichka tolali g'o'zanavlardan olinadigan tolalar 1.5, ba'zida 2 barobar ham qimmat turadi. Shu nuqtai nazardan ingichka tolali g'o'zanavlarni ekin maydonini kengaytirish bu davlatimizning iqtisodiyotiga katta hissa bo'lib qo'shiladi. Ikkinchi tomondan men aytmoqchi edimki, bizda shunaqa fikr borki, ingichka tolali g'o'zanavlarni faqat janubiy viloyatlarda eksa bo'ladi degan. Lekin bizda bir qator navlar tizmalar yaratilganki, bemalol u navlarni o'rta hududlarda ham eksa bo'ladi va iqtisodiy tomondan yaxshi samara olsa bo'ladi. Juda ham yaxshi, rahmat. Marhamat, marhamat. Assalomu alaykum. Men paxtachilik institutidan Rashidova Dilbar. Mana hozir organik dehqonchilik bo'yicha, organik paxta yetishtirish bo'yicha gaplar bo'ldi. Men shunga qo'shimcha qilmoqchimanki, bizning institutimiz olimlari tomonidan aynan organik paxta yetishtirish bo'yicha juda katta tadqiqotlar o'tkazilmoqda. Hamda bu organikani nafaqat hozirgi mana navlarimiz bo'yicha, balki rangli paxta bo'yicha ham ishlar olib borilmoqda. Endi bu bizani eng katta yutug'imiz bo'ladi, agarda biz rangli paxtani ham organik qilib ishlab chiqsak. Mana hozir bugungi kunda albatta organik paxta yetishtirish juda ham o'ziga yarasha muammolari bor. Avvalambor hammamiz bilamiz, bugungi kunda tuproqlarimiz juda ham ximikatlarga to'yingan. Buni albatta bu tuproqlarni oldin tozalashimiz kerak. Organik mahsulot yetkazish uchun bu paxtani faqatgina ximikatlarsiz bu yetishtirdi degani, bu organik paxta yetishtirdi degani emas. Xo'p. Shuning uchun birinchi navbatda biz tuproqlarni ximiyoviy, fizikaviy hamma xossalarini o'rganib chiqqan holda, og'ir metallardan o'rganib chiqqan holda, undan so'ng mana chigitlarimizni shu organik mahsulotlar bilan ming bor uzr, men so'zingizni bo'laman, menga bitta savolimga javob bering. Aylanib keldingiz,
jamoa bilan birgalikda, to'g'rimi? Bizdagi mavjud maydonlarda tuprog'ini ahvoli, darajasi qay darajada? Xolis ayting. 1ga tengmi, 0ga tengmi, qanaqa? 5ga tengmi, qanaqa? Yo'q, qoniqarsiz hozir. Men ayta olmayman, juda ham yaxshi deb ayta olmayman. Qoniqarsiz deysiz. Marhamat. Go'zalxon, siz biz bilan ko'p dasturlarda ishtirok etgansiz. Marhamat, ochiq ayting. Assalomu alaykum. Abdug'afur aka, biz shu 13 ta tuman ishchi guruhlari bilan butun respublika bo'yicha bevosita yurib, klaster fermerlar bilan suhbat ham o'tkazdik va bevosita tuproqni unumdorligini va hosildorligini, masalan, paxta hosildorligini oshirish uchun eng muhim faktorlardan bo'lgan bir narsani aniqladikki, tuproq holati hozir Dilbar aka aytganlarida juda ham yaxshi emas holatda, ya'ni degradatsiyasi o'ta kuchli. Bu mikrobiologik jihatdan biz aniqladik. 4 ta hozirgi vaqtda 4 ta viloyatni tuproq mikroflorasini o'rgangan holatda shuni aytish mumkinki, tuproq o'zi normaflorasiga kiradigan juda ham muhim mikroorganizmlar va zamburug'lar turlari mavjud, guruhlari mavjud. O'shalarni biz ham sifat, ham miqdor jihatdan aniqlaganmiz edi. Kamlik emas, balki tuproqlarda uchramaslik holatini ko'rdik. Bu bevosita tuproqning degradatsiyasiga kuchli ta'sir qiladigan eng muhim faktorlar hisoblanadi. O'shaning uchun bizani e'tiborimiz ham shundan iboratki, bevosita o'simlikni o'zlashtirish uchun va tuproqni unumli, unumdor bo'lishi uchun ana shu faktorlarni bizi ham tahlil qilgan holatda albatta tavsiya beramiz va amaliy yordam jihatdan o'sha organik o'g'it sifatida yerga zarur bo'lgan mikroorganizmlarni ham yetkazib beramiz. Hozirgi bizani institutimizda 10 ga yaqin biopreparatlarimiz bor va hozir mana sinimiz aytdilar, hasharotlarga qarshi foydalanganda ham biologik preparatimiz Ekobak preparati mavjud. Bu Bacillus thuringiensis asosida yaratilgan preparat bo'lib, hozir mana o'zimiz dalada sinadik. Bu Jizzax viloyatida, Sirdaryo viloyatida va Quyi Chirchiq tumanlarida shu preparatni qo'lladik va samaradorligini ko'sak qurtiga qarshi va qora shiraga qarshi tasdiqlandi. Yaxshi, rahmat. Mana meni qo'limda Super Gummis degan bir aynan yerga, ya'ni ekinga soladigan biologik, toza, organik o'g'it bor. Buni Toshkent viloyatida yetishtirib chiqarishgan, lekin keng maydonlarda hali ishlatilmagan, to'g'rimi? To'g'ri. Shu haqda ilmiy baho bera olasizmi? O'zingiz tanishtiring, marhamat. Aziz ishtirokchilar, men Nuratov Resurs kompaniyasini menejeri bo'laman. Ismi sharifingiz? Isoqova Gulnora Agzamovna. Shu tajriba bo'yicha 2 yildan beri ish olib boryapmiz. Olimimiz Mavlanov Nariman Ganiyevich tomonidan bu narsa o'rganildi va tajribada sinovdan o'tdi. Yuqori Chirchiqdagi Guliston fermer xo'jaligida 6 gektar yeri bizaga ishonib topshirishdi. Biz ularga 5 santimetrdan 30 santimetrgacha yer chuqurligiga ekib sep berdik. Hamda daromadni, hosildorligini o'rganib chiqdik. 1 yil davomida paxta yetishtirilganda 25-30 daraja anaqada %, miqdorida hosildorlik berdi. Bu super gumus organik modda, mineral o'g'itlardan, mineral o'g'it, organik o'g'it bu. Ichida har xil mineral o'g'itlardan iborat. Kimyoviy hech narsa yo'q-a? Ichida fosfor, kaliy, azot bor. Ular tabiiymi yoki qo'shilganmi? Ozgina qo'shganmiz ham, tabiiy ham. Hamma mana shu paxtachilikdagi yovvoyi o'tlarni siqib chiqish xususiyatiga ega. Yaxshi. Rahmat. Endi bitta gap. Dilbar opa, gapingiz chala qoldi menimcha. Mayli, keyin Dilbar opa tayyorlab turing. Ya'ni paxtachilik kengashi tomonidan shu jumladan o'sha tuproq unumdori tahlili ham va mineral o'g'itlarni qo'llash holati ham o'rganildi. Bitta ma'lumotni aytaman sizlarga, tahlil natijalari o'sha 127 ming gektardan 86%da, ya'ni 110 ming gektarda NPK nisbati noto'g'ri qo'llanilgan.
ayrim tumanlarda MPK nisbatiga umuman amal qilinmagan. Bitta misol keltiraman. Klaster nomini aytmay. Ana shu klasterda o'sha o'g'it qo'llash natijalarini tahlil qilib ko'rdingiz. Oshiqcha fosfor o'g'itlar berilgani hisobiga 21 milliard so'm oshiqcha mablag' yo'naltirgan. Uni foydasi yo'q berilgan bilan shuncha o'g'itni yo'naltirib qo'ygan. İkinci tomoni bor. Mana hozir tabiiy o'g'itlar to'g'risida gap ketdi. Biz paxtachilikda qo'llanilayotgan mineral o'g'itlarni tarkibini ham o'rganib chiqdik, tanlama kuzatish asosida. Ammo fosfor o'rganganimizda fosfor miqdori amaldagi normativda 47 bo'lsa, 1% ham chiqmadi. 1 ham chiqmadi. 1 ham chiqmaydi. Hop. Tarkibi boshqa moddalar bilan. Ya'ni bizning tadbirkorlar shu mineral o'g'itni ishlab chiqarishga bo'lgan munosabati shu darajaga kelib qolganki, nima deydi, muvofiqlashtirish koordinatsiyasi bo'lmagan uchun nima dedi? Fosfor, ammo fosfor solayotgan narsasi mineral o'g'iti amalda umuman boshqa tarkibda. Endi ming bor uzr, mana shu kengashni ichida shu aynan kimyoviy mineral o'g'itlarni yetishtiruvchi, uni yerga bo'lgan ta'sirini o'rganadigan mutaxassislar ham bormi yoki? Mutaxassislar bor, fanlar akademiyasida bormi? Hozir kelmadilar, fanlar akademiyasini umumiy nargani kimyo. Kelgusi dasturimizga taklif qilsangiz, biz savollarimiz paydo bo'lyapti. Dilbar aka, marhamat. Umuman organik paxtani jahon bozoriga olib chiqish. Bugungi kunda juda ko'p mahsulotlar, preparatlar chiqdi. Har qattan ham mana tuproqqa solishga ham, barkdan oziqlantirish bo'yicha ham juda ko'p mahsulotlar ishlab chiqilgan. Lekin buni ham sertifikati bo'ladi. 4 ta sertifikat olish kerak. Bu mana shu tuproqdan boshlab urug'lik chigitni dorilash, uni vegetatsiya davri oxirida xomashyoni yig'ib olish. 4 ta sertifikat olish kerak. Undan tashqari qaysi preparat qo'llanishdan qat'iy nazar, bular ham sertifikatlangan bo'lish kerak. Ana o'shandagina organik deb hisoblasa bo'ladi. Yaxshi. Demak, biz mana shu jamoani, kengashni, ya'ni o'rganib borayotgan tahlillarini bu yilgi 22 yil tahlilini dekabr oyida, siz aytdingizmi, dekabr oyida xulosa beriladi deb. Biz ungacha tuproq bilan bog'liq, unga solinadigan kimyoviy yoki boshqa organik mineral o'g'itlar bilan bog'liq masalada alohida sizlarning ishtiroklaringizda dasturni tayyorlasak va bu dasturlarimizga yana o'sha sizlar borib ko'rgan klaster, fermer ishtirokida muhokama qilsak. Bu kengashning asosiy vazifasi, bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, paxtachilikdagi tog' kabi yig'ilib qolgan muammolarimizni yechimini ko'rsatib beradigan bir kengash. Nafaqat ko'rsatib beradi, balki shu muammoni qanday qilib yechishda ishtirokchisi ham bo'ladi olimlarimiz, to'g'rimi? Va shuning bilan birgalikda mana hozir siz bizni mintaqamizdagi ingichka tola bilan Misrdagi ingichka tolani tafovutlarini aytyapsiz. Mayli, u tabiiy, hattoki olim sifatida o'rganishingiz mumkin. Ulardan deylik g'o'za urug'ini olib kelib, ya'ni chigitni olib kelib, bu yerda ma'lum miqdorda sanab ko'rish ham mumkindir. Qiyoslab demoqchiman-da. Ehtimol sizlar bu borada jiddiy ishlasalaringiz, genetika bilan yangi natijaga erishishimiz mumkin. Albatta bu olimlarimizning ishtiroki bilan bo'ladigan ish. Maqsadimiz sohani ko'tarish. To'g'rimi? Mana bizni mana shu o'rinda bir narsani ochiq aytishimiz kerak. O'simliklarni himoya qilish bilan bog'liq masala. Gapni to'g'risi, biz hozir paxtachilik haqida gapiryapmiz. Dehqonlarimizdan juda katta shikoyatlar bo'lgan. Sizning institutingiz bilan bog'liq masalada, ya'ni institutga davosi yo'q. Kasallikni, zarar kunandalarini ko'payib ketayotganligini va joylarda hali siz hop misolda aytdingiz, mutaxassislarimiz bor deb, ana shu mutaxassislarni ishlatish masalasi ham juda ham muhim. Bu yil endi dehqonchiligimizda qaysidir ma'noda suvdan g'alvir ko'tarildi. Dehqonlarimiz bog'lardagi uzumlarini, mevalarini yig'ib oldi, mana paxta ham yig'ishtirib olinyapti. Va g'alla ekilgan hozir. Ertaga unga ishlov berish kerak. Zarar ko'ndagi qarshi kurash kerak. Demak, institutning faoliyati yil davomida to'xtamaydi va qizg'in olib boriladi. Shu ma'noda kengash ham ana shunday harakat bilan ishlashi kerak. Shuhrat aka, demak, kelgusi dasturlarimizda biz nasib etsa, xudo xohlasa, yana fermerlar, klasterlar ishtirokida, olimlarimiz ishtirokida bu masalani
yechimini topishga harakat qilamiz. Muhtaram do'stlar, siz O'zbekiston telekanalida Agroinnovatsiya talk show'sini tomosha qildingiz. Sizning fikringiz qanday? Katta tajribaga ega bo'lgan dehqonlarimiz, agronomlarimiz ehtimol bütün faoliyati davomida paxtachilikda katta ilmiy tajribalar yiqqan olimlarimiz ham bo'lishi mumkin. Viloyatlarda yoki joylarda ularni ham fikrlarini biz qabul qilamiz, muhokamaga, munozaraga sababchi bo'lsa, biz rahmatimizni aytamiz. Kelgusi dasturlarda ko'rishgunimizcha xayr, sog' omon bo'ling.